Shimoliy Suriya biyobonlaridagi jamloqlardan tortib Osiyo mamlakatlarining poytaxtlariyu Janubiy Filippin sohillariga qadar hududda Doish hamon uyg'oq. Filippindagi Mindanao'ga Ruela, Zike va Ulfa kelishgandi. Er-xotin xudkush hujumchilar. Ular Suriyaga o'tisha olmagandi. Mana bu orolning qorong'u o'rmonlarida ular Misr, Marokash va boshqa yurtlardan kelgan diniy aqida parastlarga qo'shilishdi. Suluda bu qadar ko'p Filippin harbiylari to'planmagandi. O'rmonlarda esa Doish jangarlari ko'p. Sulu hozir qurshab olingan. Suluga hujum bo'lishi bilan bu yerga ko'plab askarlar kelishdi. O'tgan yil yanvar oyida Ruelle va Ulfa katoliklar ibodatxonasiga hujum qilishdi. 23 nasroniy o'ldirildi. Ibodatxonada tonggi tilovatlar kechayotgandi. Ular o'zlarini portlatib yuborishdi. Mana shu xudkushlik amaliga qadar ular 3 yil 4 ta mamlakatni kezishdi. Doishga sadoqat bilan safar qilishdi. Bir yildan keyin nasroniylar ibodatxonasi qayta tiklandi, ammo nasroniylar jamoasi hamon o'zini o'nglab olgani yo'q. Viktoriana va uning do'stlari uchun bu yer bir boshpana edi. Ammo u bugunga qadar bu yerga qaytishga qo'rqib yurdi. Men boshimni ko'targanimda atrofim o'liklarga to'la edi. Yaradorlar yordam bering deb dod solishardi. Ammo men bizga kim yordam berar ekan deb o'ylardim. Doish soyasi arimagan hali. Boshqa hujumlar ham kechdi bu yerda. Ammo Doish bu yerda yana ham kuchaymoqda. Mahalliy Abu Sayyaf guruhi ham Doishga sadoqatini izhor etib qasamyod qildi. Filippin o'rmonlariga Doishning qora bayrog'ini tikdi. Mahalliy jangarlar ham yana jonlanib qoldi. Doish ularni yana ham vahshiyroq qildi. Oldilariga kattaroq maqsadlarni qo'ydi. Bu yerga Doish jangarlarni qidirish uchun kichik harbiylar guruhi tashlandi. Ammo ular hujumlarning oldini olishga qodir bo'lishmadi. Askarlar o'z dushmanlari o'rmonni ulardan ko'ra yaxshiroq bilishini tan olishadi. Askarlar shiddat bilan harakat qilishmoqda. Ular aynan shu o'rmonda yuzlab jangarlar bilan o'zini Doishning rahbari deb e'lon qilgan shaxs borligini bilishadi. U filippinlik, ammo arab jangarlari ham bor. Jangarlar Iroq va Suriyadan o'z oilalari bilan birga kelishgan. Bu odam o'zining IShIDga loyiqligini ko'rsatib ulgurgan. Ammo Filippin harbiylari bo'lgani bilan bu o'rmonlar Doish jangarlari uchun xatarsiz bir markazga aylanishi borasida qo'rquv bor. Terror bu yerda payt poylab yotadi. Biz Abu Sayyaf guruhining jangdagi video tasvirlarini qo'lga kiritdik. Ular orasida vatanidan uzoqda misrlik jangari. U o'tgan yil xudkushlik hujumida o'ldi. Kamera tashqarisidan yosh arabning ovozi eshitiladi. Xorijiy jangarlar yana o'z oilalarini olib kelishgan. Osiyo sobiq jihodchilarni yana bag'riga oldi, ammo ular dunyoning yarmicha uzoqda qolgan xalifalik bilan rishtalarini uzishmagan ekan. Suriya shimoli sharqidagi mavjud jamloqlarda yashaydiganlarning ayrimlari Doishning o'ziga xos merosiga ega. Bu mamlakatning bir burchagi unutilgan hududga aylangan. Doishning sobiq va sobiqalariga boshqa borar joy yo'q. Jangarlarning ayollari va bolalarida ixtiyor bo'lmagan. Ular xalifalikka bir ma'noda qul bo'lishgan. Erlar va otalar o'lgan yo qamoqda, ammo ularning g'oyalari hamon uyg'oq, hamon xatarli. Bu jihod oilalarining o'z vatanlariga qaytishi esa oson emas.